Har bir rahbar o'zini biznesini sotuvini aktiv qilmoqchi bo'lsa, doim birinchi o'rinda o'zini planidagi korxonaga to'g'ri tushadigan tizimni taqsimlab olish kerak. Ya'ni ko'p rahbarlar boshqalarda qilinayotgan tizimlarni olib o'zligida ishlatishga harakat qilishadi. Bu ishlamaydi. Chunki agar sizni tizimingiz reja asosida 1 yillik qilib tuzilmagan bo'lsa, uning ichida disiplina bo'lmasa, qanaqa zo'r sotuvchi olmay yoki sotuvchilarni o'qitmay, tizim ichida agar ular bo'lishmasa, sizda sotuv bo'lmaydi. Shuning uchun ham ko'p rahbarlarda hozir asosiy muammo sotuvda mahsulotni oladigan mijozlar bor, lekin mahsulot sotilmayapti. Yoki mijozlar kelyapti, lekin narx bo'yicha ketib qolishyapti. Mana bu narsalarning hammasi ish korxonadagi tizimga juda ham bog'liq hisoblanadi. Endi tizimni qo'yayotganingizda doim siz birinchi o'rinda sotuvchilaringizni sizda o'zi qanaqa sotuvchilar ishlayapti, o'zi qanaqalar ishlashi kerak, qanaqa insonlar bilan siz boshqarishingiz oson bo'ladi, qanaqalarni kelishingiz qiyin bo'ladi. Uni ham taqsimlab ajratib olish kerak. Biz aytamiz, rahbar har doim lider bo'lishi kerak, turgan joyida boshqalarni ham yig'a olish kerak deymiz, lekin lider ham har doim hammaga birdek ta'sir qila olmaydi. Liderni yaxshi ko'radigan insonlar bo'ladi, yoqtirmaydigan insonlar bo'ladi yoki befarq insonlar bo'ladi. Bu real haqiqat, shuning uchun buni tan olsa ham bo'ladi. Shunga qarab turib biz doim o'zimizning korxonamizda ishlayotgan odamlarning auditoriyasini yiqqanimizdan keyin ularning psixologik holatiga to'g'ri keladigan tizim ishlab chiqariladi. Ana shu tizimga qarab turib, keyin siz sotuvda o'qitsangiz yoki biron bir qanaqadir bilimni bersangiz, ular o'sha narsalarni o'zlashtirib, sizga 2 barobar qilib qaytarib berishi osonroq bo'ladi. Ko'p jarayonda men shu narsani ko'ramanki, rahbarlar xodimlarni olishadi, sotuvga o'rgatishadi. Sotuv haqida bilim bergani bilan biladi hamma narsani, lekin sota olmaydi deyshadi. Nima uchun shunaqa bo'ladi? Chunki bu yerda insonni psixologik holati ham biz uchun juda katta rol o'ynaydi. Ya'ni bir xil juda ham zo'r o'zlashtirib oladi, hech kimga tegmasa ishlasa bo'ldi. Bu ham noto'g'ri. Shuning uchun biz o'zimizning korxonadagi tizimni to'g'rilaganingizdan keyin o'sha tizimga qarab turib, sotuv bo'yicha odamlarni o'qitishni boshlayotganingizda eng muhim narsa ularga qaratadiganingiz xodimlarni o'ziga bir kunlik, bir haftalik va bir oylik ularga disiplinada tizim yaratib berishingiz kerak. Ya'ni xodim korxonaga kelganda unda qanaqa vazifalar bor? Nimalarni majburiyat bilan qilish kerak, nimani o'zidan kelib chiqib qilish kerak, qanaqa deadline'da qancha summa topib sizga qo'yib qo'yish kerak, mahsulotni sotgan pulini. Ya'ni o'sha narsalarning tizimini qilib chiqishingiz kerak. Agar siz xodimlaringiz mana shunaqa tizim berayotganingizda bir xillar o'zlashtiradi, bir xillar o'zlashtira olmaydi, bir xillariga bu juda ham qattiqqo'llik bilan ko'rinadi va hokazo. Ayni ishonasizmi? O'zingizda tizim bo'lsa, shu tizim orqali xodimlaringizga ham disiplina bilan tizimlashtirib sotuv qilishni o'rgatsangiz, o'saman deganim, o'zini ustida ishlab yana yuqori pog'onaga chiqaman deganlar, ayol, erkak farqi yo'q, ular hammasi shu sizni tizimingizda qoladi. Agar sizni tizimingiz 1 yillik qurilgan bo'lsa, ishoning, ham sotuvda foyda bo'ladi, ham ochgan korxonangizni keyingi filiallarini ochishingiz ham tezroq, osonroq bo'ladi. Undan tashqari, ba'zi korxonalarda, ya'ni boshqa korxonalarda aktiv bo'lib yoki staji yaxshi bo'lgan sotuv bo'yicha robni yoki boshqaruvchini yoki yaxshi professional o'zi sotuvchini sotib olishga, uni o'zini korxonasiga olib keltirishga harakat qiladigan rahbarlar ham bor. Men bu narsaga yaxshi tomonlama qarayman. Agar inson professional o'zini mutaxassisi bo'lsa, hech qachon u bitta joyda 3-4 yildan ko'p ishlamaydi. Agar shu 3-4 yil mobaynida shu korxonada qilayotgan natijalari zo'r bo'lib, lekin siz o'sha korxonada olayotgan narsasidan ko'proq narsa berib, u bilan kelishib agar ishlasangiz, ishoning, unga berayotgan pulingiz sizni korxonangizda ishlaydigan, natija beradigan narsasi bilan hammasini yopib ketadi. Hammasini. Faqat bu yerda bunaqa insonlar bilan gaplashayotganda biz diqqatimizni nimaga qaratishimiz kerak. Ya'ni 4 yildan beri bitta korxonada ishlayotgan bo'lsa, shu 4 yil
ichida o'zingdan kelib chiqib, bilimlaring bilan qanaqa bularga pluslarga ishlab berding, qanaqa bularda o'zgarishlar bo'ldi, qanaqa natijalar olishdi. Ya'ni natijasi katta bo'lishi kerak emas, lekin o'zidan nima berdi. Agar o'sha professional sotuvchi faqat umumiy gaplar gapirayotgan bo'lsa, u bilsa bo'ladi, что bu inson yolg'on gapirayotganini. Yana bu yerda kichkina yana ahamiyat berish kerak bo'lgan narsa bor. Boshqa korxonalardan sotuvchilarni, roblarni, HRlarni olishga harakat qilayotganingizda, agar ular bo'ldi, men siz bilan birga ishlayman, o'zi bir ikkita anaqa nima edi, o'sha yerda men bilan birga ishlayotganlar ketmoqchi edi yoki ularni bu yoqqa olsak bo'ladi, oyligini asincha ko'paytirib bersangiz, u bu desa, men maslahat bermayman unaqa bilan ishlashga, chunki ular kichkina o'g'rilar hisoblanadi. Sababi bitta o'zi ketsa bu norma, lekin korxonadan o'zi ketayotganda boshqalarni ham olib ketishi bu уже muammo olib keladi. Agar savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozdirib qoldirsangiz bo'ladi.